Hello obunachilar, sizlar bilan men Rezer va obunachilar, biz Robloxdan Rezer 2 bilan video chiqaryapmiz 99 kun yashashdan. Hello obunachilar, sizlar bilan men Rezer 2. Hozir biz Robloxdan 99. 99 kunlik o'yin chiqaramiz. Uzr obunachilar, biz ja kech nima video chiqaryapmiz, dam oldikda. Biz ham 3-4 oy. Qanimda video ketdi. Endi harakat qilamiz faqat video chiqarib turishga. 500 ta obunachi bilan. Manda daraxt chopildi. Mani o'tinim qochib ketyapti. Ye, manda ko'mir bor ekan. Thank you. Paket tashlayman. Mana. Bo'ldi ikkita. U ana bizga zo'r narsalar olib berdi. Yomon shun. Bilaman nima qiladi. Qanaqa Qorong'i tushdi. qanaqa tashlaydi? Mana buni bosasan. Men bilaman. Obunachilar, uzr olmanglar, men umuman Roblox o'ynamayman. Unga FIFA, PES, Minecraft. Minecraft DLS o'ynayman. Yo'q, menda odam bor ekanki, balki 3 ga 2 hal qilaveramiz. Ana o'ldiramiz. 4 ta ekan bular, kelmay qo'yaver. Ana Mana 4 ta ekan bular. Kelishyapti, bittasi kelyapti. Ke 2 ga 1 qoqib yuboramiz. Joyimiz qani, men qayerdaman? Ana sen. Ke 2 ga 1 qoqib yuboraylik. Qanisan? Mana. Mana. Ke 2 ga 1 qoqib yuboramiz. Aka bechora salib ketdingiz, uraman mana. Aka, odamni Qo'ydir. Ana sizga. Yo. Yo, bizga narsa tushdi. Ya'ni tog'a mani orqamdan yurib. Yo'q. Tog'a, qo'ti. U endi san yordamching. Yordamchi. Kechqurun tushdi. Yordamchi. Yonib ket, yordamchi. Yondirib yubordim. Yondirib yubording. Ana ketib bo'lmasmikan, ochkida. Ana ketib bo'lmadimi? Bilmayman, esa qochamiz-da. Ketdim. Bil. Ha? Toshlarga son. Yo'q, bil. Yo'qdi. Haligi tog'a. Ana yerda turibdi. Assalomu alaykum, bratan. Tog'a, uzr. Nima bo'libdi? Tog'a o'lsa bir kun. Biz bunda 99 kun yashashimiz kerak. Tog'ani. O'chdi olovimiz. Hammasini olovimizga tashlayapsan. Men mekka tashlayapman. Mana bitta Bu katta o'zirlarga teginma. Nimaga? Ha, ular o'tirgani. Keyin biz bitta uy qurishimiz kerak. Metlarni yozib qolamiz. 15 minut o'tmasligi kerak. Obunachilar. Nimadir bo'lyapti. Obunachilar, shundan keyin biz e-futboldan chiqaramiz. Ana obunachilar, ikkinchi kun ham keldi. Obunachilar, e-futbol chiqaramiz. Sizlar bizga shu o'yindan 20 ta like, 10 ta obunachi kelsa chiqaramiz. Kelsa shuni qo'yamiz. Obunachilar. Xayr. Xayr. Adashib ketdi. Nima xayr? Katta daraxtda kelib bitta chopib boraylikchi. Katta daraxtni. Kuching yetmaydi. Men bitta uy topdim. Ichiga kirib ko'raman. Ichida bir baloyam bordir. Ana bitta narsa topdim. Yo'qolib qoldi. Ya'ni yubor. To'xtachi, qayerdasan sen? Bilmayman. Yo'q, yerda izum narsa bor. Sandiqmi? Och. Ol uni. U fonar bizga kerak. Bu narsani ko'rdim. Ya, olmayapti. To'xtab tur, man olib olaman. Ha, bo'ldi, oldim. Qara, yo'qoldi. Nima qilding? Yerga tashladim sani. Ber menga. Manga ber. Olding-ku sen. И mana yana bitta sandiq. Hozir ichidan bilan. И nimadir chiqdi. Qog'oz. И ana qop. Qopga soldi. Yo'q, buni qopga solmas ekan. Bu xaritadimi? Yo'q, yo'q, maniki endi 15 tagacha. Nima? Ye, manga ham ber qo'y. Bitta o'zi. Manga ber. Yo'q, menga kerak. Ye, mana ko'mir topdim man. Manga ber, bir kunda almashamiz. To'xtab tur, birinchi man topdim, endi bir kun menga, bir kun senga shunday olamiz. Ertaga manga. Ha, bo'pti. Ye, ko'mir qolib ketdi. Fonarim bor. Ana. Ko'ryapsanmi? Ko'ryapsan? Bo'ldi, uni kechqurun ishlatamiz. Chiqoldi. Yeman, qornim ochib ketdi. Qani san qo'yjaman. Kuyovlarni ham o'ldirib. Nima qilay? И qorong'i tushdi. Qoch uyimga. Uyimga qochaman. Uyimga. Nima? Fonarim bormi? Kerak bitta bitta. Ovqat topyapman. Hatto men senga fonar tushirib beraman. Taymetro ovqatdagi nima pishiraylik biz. Ko'proq qilib keyin yeymiz. U ana bitta pishdi. Ketdi. Fonar sandagi orqangdan yuraman. Uyga borib ko'raylik kechasi. Mayli, hech narsa bo'lmaydi. Uyda uxlab qolaman. Mana shu yerga kirib ol, kirolmaydi ular. Ertalabgacha mana shu yerda biz bo'ldi. Yugurib kerak yuraman. Mana uni sevdim. O'ynama. I ishlamay. Ha. Ha ha ha. Endi nima qilamiz kechqurun? Ana endi menga kerak. Olib senga. Men boshim yuraman. I nima? Lekin kelyapti manimcha ana. Tog'a kirolmasdilar. Tog'a bersin. Ertalab tushdi. 3 kun yashadik. Uy tepalikda bir balo bor ekan. Ye, yangi hozir keldimi bu? Chi? Tepasiga qanaqa chiqsa bo'ladi? It bor ekan bu yerda. Ehtiyot bo'l. It bor ekan. Bo'g'ri degani. Uni aynan ko'ray tushib ketdi. It tepaga chiqib ketdi. Bo'ri, hozir o'laman. Hozir o'laman. Qutqarinmi Omali? Qayerdandir tishlayapti mana. O'ldim. Kel yonimga, qutqarib ol. Qutqarishim. Voy yaramas. Qoping manga. Qanaqa qilib olasan qopimi? Ama chiroqlar topdim hozir senga. Olib boraman man. Keyin birga ikkita ikkitadan chiroq bosamiz. Qanisan? Bo'ldi endi menga endi tiriltiradigan topishing kerak. Endi Qayerdan topaman? Qopingga sovol mani. Ay tishlar. Ay ayajon. Oh kechiring. O'lib qolmasan ham. Qoching. O'lib qoldim. Obunachilar, video tugadi. Xayr, biz 3 kun yashadik. Xayr. Xayr.